Assalomu alaykum barchaga hurmatli yurtdoshlar. Haftaning yakshanba kuni Namangan avtomashina bozoridan Labo qatorlardan chiroyli video sumkalarini qilib, endi Andijon mashina bozoriga ketyapmiz. Labolarni Zavodskoy 2020-21 lardan hamda kes tayyorlangan koreyski labolardan chiroyli qilib video sumkaga tushirdik. Variant barter yo'llarga albatta kelishtirib qo'yganmiz. Videoni ko'ringlar, video yoqsa bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. 2006 yılda ishlab chiqarilgan Labo avtomobili holatini yaxshilab ko'rsatib o'tamiz. Yo'qsa telefon qilaverasizlar. Balon holatlarimiz o'rta holatda, kalpaklar to'qib bo'lgan. 12 li balonda turibdi avtomobilimiz. Xo'p, salon holatlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Dinamizga chaqollar to'qilgan, oyoqdagida linoleum, oldi choklarimiz holati. Rulimizda yozgi chaqollar. Avtomobilimiz 385600 km yurgan. Torpedamiz holatlari yangi. Afshivka holatlarimizni ko'ringlar, chiroyli holatda turibdi. Aka motorlarimiz qanaqa? Yaxshi. Yaxshi, to'lamaydi. Rasxodi yo'q. Akkumulyatorimiz holati yaxshimi aka? Temir balon, bitta kalit buraganda yuradi, xudo xolasa. Yukxonamizni holatini ko'ringlar. Bitta kalit buraganda yuradi. Bitta da yuradi. Mana tag qismlarini ko'rsatib qo'yamiz. Ramalar butun. Ramani ichiga profillar tashlangan. Labo xizmati ham o'zingizlardanmi? Yo'q, biz o'zimiz sotamiz. Foydalanuvchi. Aka, buni pulni qancha so'rayapsiz? 6000. Kelishtirib beramizmi? Ha, beramiz. Barter yo'limiz bormi? Yo'q, faqat naqdga. Avtomobilimiz orqa tomonidan umumiy ko'rinishi. Aka, bermaganingiz bo'lgandir-a? Yo, hali baho qilishmadimi? Yo'q, endi chiqdi-ku-da. Endi keldik. Telefon nomerlaringizni aytib qo'ying. 91 li 355 0170. Zapaskamiz bormi aka? Yo'q, zapaskasi yo'q. Zapaskasi yo'q. Aka, bozorni bersin, telefon qilishadi. Qadirdonlar, mashinamizning holatini ko'rdinglar, yo'qsa telefon qilaverasizlar. Navbatdagi Labo avtomobilimiz 2010 yilda ishlab chiqarilgan Damas'ni kesib Labo'ga aylantirib qo'yilgan. Holatini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Yo'qsa telefon qilaverasizlar. Xo'p, balon holatlarimiz yangi holatda turibdi, mana ko'rishingiz mumkin. Yomg'irdan himoyalar to'qilgan, salon holatlarimizni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Sidinamizga chaqollar to'qilgan, torpedamiz holatlari yangi. Chaqollar tashlab qo'yilgan ekan, audio tizimlari yo'q, o'rnatib olasizlar. Xo'p, avtomobilimiz 75922 km yurgan. Linoleum kubriklari, oldi choklarimizni holati yangi holatda turibdi. Akkumulyatorlarimiz holati yangi holatda turibdi. Yukxonamizni holatini ko'ringlar, tuykalardan qadab chiroyli qilib qo'yishibdi. Xo'p, temir balon. Aka, buni narxi qancha? 6000, bir xil. Ramalar ikki qavat qilib qo'yilgan ekan-a? Ramalari yaxshi. Hadovoylari, motorlari yaxshi aka. Aka, naqd xaridorlariga 5300 atrofida kelishib qolamizmi? Kelishamiz. Kelishamiz, ha? Telefon qilishsa, ha? Telefon nomerlarini aytib qo'ying. 91 li 355 0170. Aka, bozorim bersin. Qadirdonlar, 5300 atrofida kelishib qolasizlar. Yaxshilab surishsangiz, ehtimol undan pastiga ham tushib beradilar. Telefon qilaverasizlar, xullas yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Davom etamiz azizlar, 2002 yılda ishlab chiqarilgan Damas'ni kesib Labo'ga aylantirib qo'yilgan. Hujjatlari bo'lgan Labo'ga, hujjatlar qilib qo'yilgan. Dokumentlar shu yerda bittada, dokumentda muammo bo'lmaydi deyaptilar. Balon holatlarimiz yangi holatda, 12 li balon, kalpaklar to'qib qo'yilgan. Salon holatlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Gap yo'q. Shunday ko'tarib o'rnini ham o'zgartirib qo'yishyapti. Xo'p, rulimizda yozgi chaqollar, torpedamiz holatlari yangi, dinamizga mana ko'rib turibsizlar, qimmat chaqollardan kiydirib qo'yilgan. Xo'p, 294892 km yurgan avtomobilimiz. Oyoqdagi linoleum, oldi choklarimiz holati yangi holatda. Xo'p, yukxonamizning holatini ko'ringlar, chiroyli holatda turibdi. Orqa balon holatlarimiz ham yangi. Xo'p, akkumulyatorlarimiz holati yangi, tay qismlari mana. Xo'p, temir balonda turibdi avtomobilimiz. Orqa tomondan umumiy ko'rinishi. Vohon nomerda. Xo'p.
Hadoylar yaxshi aka. Hadoy motor, karobka. Zadimoschi. Yaxshi. Yaxshi aka. Akkumulyatorlarchi? Yangi qo'yilgan. Yangi qo'yilgan. Bitta kalit burgan yuradi. Aka, voha nomerda ekan bu. Muammo bo'lmaydimi dokumentda? Shu yerdan bittada. Shu yerda bittada? Buni pul qancha? 6000 kelishamiz. 6000 kelishamiz. Variant barter yo'llarimizchi? Yo'q, variantlar yo'q. Faqat naqdchi. Faqat naqd. Aka, naqd xaridorlarga 5200 atrofida kelishamizmi? Naqd pullari bo'lsa. Atrofda kelishib qolamiz. Kelishib qolamiz. Telefon qilsak gaplashamiz, zabiy bo'lmoq. Bo'ldi. Telefon nomerlaringizni aytib qo'ying. 97-li. 97-li. 690 80-90. Aka, bozorim bersa, xudo xolisi telefon qilishadi. Qadirdonlar telefon qilaverasizlar, 5200 atrofida kelishib qolishingiz mumkin bo'ladi. Kommentariyada obunachilarimiz yozishardi, Umarxon Zavodskoy 2021 yangilardan ko'rsating deyishgandi. Zavoddan salonga kelgan, salondan to'g'ri mashina bozorga. Salondan chiqqaniga 2 hafta bo'ldi deyaptilar, hali gaz o'rnatilmagan, hammasi salon holatida turibdi. Avtomobilimizni 70 km yurdi deb o'tyaptilar. Hozir ishonch hosil qilamiz. Hop, mana do'stlar, 70 km yurgan. Ko'rishingiz mumkin, torpedamiz holatlari hammasi salon holatlarimiz o'sha salon holatida turibdi. Linoleum ko'rik qilinmagan. Hop, bu damkratlarimiz, kuluchlarimiz, oldichoklarimiz holati. Nomer olib qo'yilgan mana. 269 nomerlarda. Avtomobilimizni ko'ringlar, yoqsa telefon qilaverasizlar, 12 li balon, Zavodskoy. Mana benzinda hali. Avtomobilimiz orqa tomonidan umumiy ko'rinishi. Xo'p. Xo'p aka. Faqat oladigan insonlar telefon qilsin avtomobilimizda. Egalari mana shunday aytib o'tyapti. Variant barter yo'llari bormi? Naqdga. Yengil qilib beramiz naqdga. Ayting. Oxiri 8200. Kami yo'q. Telefon qilsangiz-chi? 8000. Undan pastga tushmaymizmi? Yo'q. Telefon nomerlarini aytib qo'ying. 99-li. 236-0460. Do'stlar, avtomobilimiz ma'qul kelmasa, telefon qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Namangan mashina bozorida Koreyski Labo avtomobillari tobora kamayib boryapti. Sizlarga egasi ruxsat berganlardan ko'rsatib o'tamiz. 2013-yilda ishlab chiqarilgan Koreyski Labo avtomobili. Yoqsa telefon qilaverasizlar. Balon holatlarimiz yangi holatda, 12 li balon, kalpaklar to'qib bo'lgan. Tomda bagajlari yomg'irdan himoyalar to'qilgan. Salon holatlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Oynalarimiz elektronika, sidenamizga chuqurlar to'qilgan. Oldichoklarimizda holatini ko'rib, o'zingizlar bahosini beraverasizlar. Torpedamiz holatlari yangi holatda turibdi mana. Ashifka holatlarimiz. Aka, mashinamiz qancha yurdi? 210 000 km yurdi avtomobilimiz. Emulyatorlari o'z o'rnida turibdi. General oformleniya bo'ladi aka. Yo, oformleniyami? Liboy bo'laveradi. Akkumulyatorimiz holati yangi aka? Ramalar butun, ha? Ramalar butun. Hadovoy karobkalari mos, yaxshi. Propan yuradi. Injektor. Variant barter yo'llar bormi aka? Faqat naqdga, yengil qilib beramiz. Narx qancha buni? 8500 ozgina kamaytirib beramiz. Telefon nomerlarini aytib qo'y. 99-li 397 94 33. Aka, bozorim bersan, telefon qilishadi. Qadirdonlar telefon qilaverasizlar, xudo xolisi yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Koreyski Labo avtomobili. Kes tayyorlangan Labo avtomobillardan ko'rsatishda davom etamiz. 2005-yilda ishlab chiqarilgan, kes tayyorlangan. Hujjatlari bo'lgan aka buni? Hujjatlari bo'lgan. General oformleniyani qilib beramizmi? Oformleniyani qilib beramiz. Balon holatlarimiz yangi holatda turibdi, ko'rishingiz mumkin. 12 li balonda. Salon holatlarimiz sidenamizda chexollar, oyoqdagidek linoleum, oldichoklarimizning holatini ko'ringlar, chiroyli holatda turibdi avtomobilimiz. Xo'p. Audio tizimlari mana ishlab yotibdi. Torpedamiz holatlari yangi, rulimizda yozgi chexollar, 373 000 km yurgan avtomobilimiz.
Ashifka holatlarini ko'ringlar, juda chiroyli holatda turibdi. 5000 kam bor deb o'tyapti avtomobilimizni. Xo'p, akkumulyatorlarimiz Atlanta akkumulyatorlar yangi holatda turibdi. Mana tag qismlarini ko'ringlar. Ramalarimiz butun yangi holatda. Yukxonamizda holati mana chiroyli holatda turibdi. Xo'p, avtomobilimizning orqa tomonidan umumiy ko'rinishi. Xo'p. Balon holatlarimiz, to'rtta balonimiz yangi. Variant barter yo'llari bormi? Yo'q. Faqat naqdga. Xadoy korobka motor qanaqa? Abdul yemaydimi? Mus yaxshi azadim os. Telefon nomerlarini aytib qo'ying. 94 li. 155. 90-80 ha? Qadirdonlar telefon qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar. 5000 kam bor ha? 5000 bo'lishi 5000. Ha, 5000 bo'lishi ekan. 99-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomobilini kesib laboga aylantirib qo'ygan. Barcha hujjatlari bo'lgan ha? Barcha hujjatlari bo'lgan. Zadimos korobka hadoylari zo'r. Akkumulyatorlari ham yaxshi ha? Motor yangi qilindi. Xo'p, balon holatlarimiz yangi holatda, kalpaklar to'qilgan, 12 li balon. Salon holatlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Torpedamiz holatlari yangi. Bar o'rnatilgan, menimcha qo'l bola qilib tayyorlangan. Xo'p, sidinamizga chuqurlar to'qilgan, ko'rishinglar mumkin. Oyoq tagdagini o'lim ko'rgilari, oldi choklarimizning holati chiroyli holatda turibdi. Tom ashifkalar holatini ko'ringlar. Mashinamiz yoqsa telefon qilaverasizlar. Yukxonamizning holati chiroyli holatda. Temir balon, ramalari butun ha? Yo'q. Hamma tomoni zo'r. Motorga javob. General nafarimlini qilib beramizmi? Xo'p. Variant barter yo'llarimizchi? Variant yo'q. Oldindan qancha bersa variant qilib beramiz. 2.5 ming berishsin. 2.5 ming dollar bersa qancha muddatga variant qilib beramiz? Kelishamiz. 6 oygacha bo'laveradimi? 3 oy 4 oyga. Telefon nomerlarini aytib qo'ying. 94 li. 152. 6642. Bozorim bersan, xudo xolisa telefon qilishadi. Qadirdonlar telefon qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar. 98-yilda ishlab chiqarilgan Damas'ni kesib laboga aylantirib qo'ygan holatini bir qator ko'rsatib o'taman. Ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar. Balon holatlarimiz 40% xohlasangiz almashtirib olasiz yoki yana xizmatingizni qilaveradi. Buni pulini qancha so'rayapsiz? 4.5 so'rayapsiz. 4.5 ming kelishtirib beramiz, ha? Eshik avshifka qilib qo'ygan, ko'rib turibsizlar, stok avshifka qilingan, tom avshifkalar hammasi joyida turibdi. Rulimizga kojinli materialdan tikib, chexol tayyorlab qo'yilgan. Xo'p, torpedamizning holatlari yangi, mana ko'rib turibsizlar. Oyoqdagi linoleum ko'riklari, oldi choklarimizning holati yaxshi. Hadoylar yaxshi buni. Motor moy yemaydimi? Zadniy mos yaxshi. Hadoy bo'ldi. Motor yangi qilingan deyaptilar. Yukxonamizga tunikalardan qadar chiroyli holatga keltirib qo'yilgan. General nafarmilena bo'ladimi? General 2 yilga bo'ladi-da. General 2 yilga. Afarmilena qilib olaveramiz, ha? Xo'p. Tag qismlarimiz mana ko'rishinglar mumkin. Ramalar butun xudo xolasa. Variantga beramizmi? Naqdga. Bu dehqonchilikdan, tirikchilikdan. O'zingizlar minib yurgan mashina? Telefon nomerlarini aytib qo'ying. 99. 99li. 443. 443. 17. 17. 37. 37. Naqd xaridorlari bor. Naqd puli bor insonlar 3000 atrofida telefon qilishaversinmi? Jichcha tepada. 36ga bermadik. 36ga bermadik-a? Ustiga yozmasi qo'ysa berib yuboramiz. Bo'ldi. Telefon nomerlarini aytdik-a? Bozorga bersa, xudo xolisa telefon qilishadi. Qadirdonlar 36 ga bermabdilar, ustiga ozmoz qo'ysangiz berib yuboradilar xudo xolisa.